Muhriddin Aripov degan birodarimiz: "Ustoz, yaqinda namoz o'qishni boshladim. Nima maslahat berasiz? Shar'iy ilmlarni qaysidan boshlay?" debdilar. Alloh subhanahu va taolo avvalo bu ibodatlar uchun tashlagan qadamingizni muborak qilsin. Ayniqsa shu yangi ibodatni boshlagan insonlarning duolari ijobat bo'ladi. Rad qilinmaydi. Shuning uchun bunday vaziyatlarda biz kabi xatokor, nuqsonkor insonlarni haqqiga ham duo qiling. Qalblarimizdagi ezgu maqsadlarimizga yetishimizda siz kabi yangi ibodatni boshlaganlarning duolariga muhtojligimiz bor. Alloh subhanahu va taolo shu kunlarda, ayniqsa roza kunlarida boshlagan yaxshi niyat maqsadlaringizni o'zi barokatli qilsin. Namoz ibodati musulmonning yer yuzida erishishi mumkin bo'lgan eng katta martabalardan hisoblanadi. Namoz oson ish emas. Namoz bu haqiqiy ma'noda Allohga va'dasida turgan odamlarning ishi. Bu va'dani ushlagan inson haqiqiy ma'noda rujulat, rijol hisoblanadi. Ya'ni biroz ko'cha tili bilan aytganda erkaklarning ishi namoz. Hamma ham eplolmaydi. Bu yo'lga chiqqan odamga Alloh oson qiladiki qalbidagi ixlosiga ko'ra. Ixlosni yo'qotib qo'ymang. Boshlagan qadamingizda sobit turing. Bu yo'ldan boshqa to'g'ri yo'l yo'q. Mana shu yo'lda davom etishlikda inshaalloh Allohdan sabot so'rang. Va shar'iy ilmlarda ilk boshlang'ich ilmlar bor, albatta ishonchli ulamolarning manbalaridan foydalanishga urining. Asli kim, ummatga qanchalik xizmat qilgan, ummat uni naqadar taniydi, musulmonlar orasida qanchalik obro'si bor, bu tomonlarga e'tibor bering. Notanish odamlardan, kimligi noma'lum odamlardan diniy ma'lumotlar olishlikda ehtiyot bo'ling. Chunki yangi ibodatni boshlaganlarni ovlash uchun o'sha inson shaytonlari o'tiribdi. Bor ular. Yaxshi gapirib, turli xil toifalar bor. Hozir shiyalarning guruhlari ham botlar ochib olib, har odamlarni aldab o'tiribdi ekan. Guruhlar ochib. O'zini mujohidman deb ochib olgan turli xil siyosiy o'yinlarda o'ynab yurgan odamlar bor. Ularning olam shumul sizni hissiyotingizga tegib, bolalarni o'liklarini ko'rsatib, mana Alloh uchun yordam ber bizga, umr oz, qurolli qo'lga ol, jihod qilamiz degan odamlarning gapiga tezda ishonib ketavermang. Dastlabki ilmlarni o'rganing, albatta tavhidni o'rganing, Allohning yakkaligiga tegishli bo'lgan kitoblarni o'qing. Namozingizni, farzlarini, tahorat, g'usul, ilk farz ayn bo'lgan amallarni, ilmiy asoslarni o'rganishga kirishing. O'z amalingizni isloh qilish yo'lida ilmiy harakatlarni qilish insonni olim qiladi. Men bir ilm olib, ilm o'qib, falonchilarni mot qilib qo'yaman degan odamdan ilm hosil bo'lmaydi. Va bu maqsadda o'qigan odamning ilmini Alloh subhanahu va taolo qabul qilmaydi. Ilm inson o'zining nuqsonlarini to'g'rilash yo'lida o'rganiladi. O'zini isloh qilish keyin ortib ilmlari yaxshi rivojlangandan keyin o'zining kamchiliklarini ilmiy asosda to'ldirgandan keyin bazaga, manbaga ega bo'lsa, o'sha ma'noda boshqalarning o'sha kemtigini, ilmiy saviyasini to'ldirishlikka keyin xizmat qiladi. Buni duo qilish kerak. Bu saviya ham Alloh subhanahu va taolo tomonidan beriladigan ne'mat. Ilmni ko'pchilik o'qiydi, uning manfaati ko'pchilikka nasib bo'lmaydi. O'sha ixlos bo'lish kerak. Har bir amalni qabul bo'lish uchun avvalo Alloh uchun o'qish kerak, o'rganish kerak va shariatga muvofiq bo'lgan yo'ldan yurish kerak. O'shanda inshaalloh manfaat topasiz.